Bismillahirrahmanirrahim. Bugun Sulosiy mujarratni oxirgi 6-chi bobini o'rganamiz. 6-chi bobimiz fa'ula yaf'ulu. Mozida va muzorida ayn barobari zammali bo'lgan fe'llar ishtirok etadi. Fa'ula yaf'ulu. Bu bobni o'ziga xos xususiyatlari bor. Birinchi xususiyati bu 6-chi bob bo'lib kelishi. Nima uchun 6-chi bob keldi? Sababi bu bobda ishlatiladigan fe'llar soni juda kam. Boshqa boblarga nisbatan eng son jihatdan oxirida turgani uchun oxirgi bob bo'lib kelyapti. Va keyingi xususiyati bu bobdagi fe'llar doimo lozim fe'llar hisoblanadi. Lozim va mutaaddi nahv ilmida o'rgangan bo'lsak kerak. Lozim degani faqatgina fa'ilni o'zini lozim tutadigan fe'llar. Qoma zaydun. Zayd o'rnidan turdi. Tugallangan ma'noni anglatdi. Hech qanday maf'ulga muhtojligi yo'q. Mana bu fe'l lozim. O'zbek tilida o'timsiz fe'l deyiladi. Ya'ni maf'ulga o'tib ketmaydi degani. Ana endi buni aksi mutaaddi fe'l deyiladi. Masalan, kataba. كتب محمود المكتوبة اگر فعل فاعل دن کین مفعول گه اتب کتسا اتملی فعل دیلاده عرب تلده متعدی فعل دیلاده بز ارگانیاتکن bobni alohida xususiyati bu bobdagi hamma fe'llar lozim fe'llar hisoblanadi. Birinchi fe'limiz sharufa yashrufu ikkalasi ham ayn barobari zammali bo'ldi. Endi masdarini yozamiz. Sharofan yoki bo'lmasam sharofatan ma'nosi sharofatli bo'lmoq. Mozisi sharufa sharofatli bo'ldi. Tuslanishi sharufa sharufa sharufu sharofat sharofata sharofna. Sharufta, sharuftuma, sharuftum, sharufti, sharuftuma, sharuftunna, sharuftu, sharufna. Majhula. Shurifa. Sharofatli bo'lindi. Tuslanishi shurifa, shurifa, shurifu, shurifat, shurifata, shurifna, shurifta, shuriftuma, shuriftum, shurifti, shuriftuma, shuriftunna, shuriftu, shurifna. Mozi tugadi.